Claro. Мене біламызки, хар сейшамба тонги, Зор ТВ телеканалда техно янгеликлер білам бошланады. Бірақ, нымады бойлей сіздер, айна курсатуымызда техно янгеликлерден ташқары, айна нымаларге яна етібар қаратыш мүмкін? Менімче, біздің курсатуымызда айнан техно янгеликлерден ташқары, яш тамаша білдер, айнан мультфильм намайш қылышымызаны жудахам севіп тамаша қылышады. Я тоқтап тұрын жамшы, диара курсату башыды бізге бұндай адди савал білам мұрачат қылды. Бұ дегені, албатты навбат янгеликлерге хаммас, мультфильмге хаммас, менімче, бадан тәрбиеге болса керек. Haqiqatan ham nodir to'g'ri aytdingiz, sababi aynan ko'rsatuvimiz davomida multfilmlar va texno yangiliklardan tashqari aynan energetik quvvat baxsh etuvchi badan tarbiyamizni ham kutib o'tiradigan tomoshabinlarimiz bor. Shunday ekan navbat badan tarbiyaga. Murojaat qilmoqchiman. Mana maktab davrida yoshlikda biz ko'p bora qog'ozdan samolyotlarni yasab, ularni bir-birimizga uloqtirganmiz, uchirganmiz. Mana savol Jamshid, ko'rinishingizdan siz bu savolga aniq javob berishingiz mumkin. Sizningcha qog'oz samolyotini havoda yaxshi parvoz qilishi uchun uni qanday qilib yasash, chunki uni nimasiga e'tibor berish kerak? Endi bilasizmi, nodir ochig'ini aytaman, men maktab paytida aynan qog'ozdan samolyotlar yasash mening hobbim bo'lgan. To'g'risi, men hattoki qog'ozdan yasalgan samolyotlarim kolleksiyasi ham bo'lgan. Bu yolg'on emas. Siz esa qayoqdagi sun'iy aql haqida gapiryapsiz. Yo'q, yo'q, shu o'rinda bir narsaga diqqat qilasiz. Aynan siz savolga javob bermoqchiman, sizning savolingizga. Ana shu siz qog'ozdan yasalgan samolyotni yaxshi uchish uchun siz eng asosiysi uning ana shu dumiga qarab qilishingiz shart. O'shandagini yaxshi uchadi. Biz bu savolni javobini ekspertdan olaylik, keyincha mutaxassisdan. Ha, samolyotning dumida haqiqatan ham gap ko'p. Uni turli ko'rinishda bukib, yo'nalishini o'zgarib, har xil turlarda uchadigan samolyot qilib yasasangiz bo'ladi, ochig'ini aytsam, va men aynan shu narsaga juda ham katta e'tibor ajratib, bu narsani o'rganib chiqqanman yoshligimda albatta. Xo'p, bejizga biz qog'oz samolyotlari haqida so'z yuritmadik. Gap shundaki, National Geographic nashrining xabar berishicha, Amerikaning Fitchburg shahrida dunyodagi eng katta qog'oz samolyoti o'tgan haftada havoga ko'tarilibdi. Eng alam qilayotgani hozirda samolyot havoga ko'tarilgan, lekin qog'oz samolyotlar bo'yicha eng yuqori mutaxassis ekspert hozir tongi dasturda o'tirib, biz bilan bu yangilikdan endi xabar topmoqda. Endi nodir, uzr, men biroz aynan shu olamdan uzoqlashganim tufayli, aynan qog'ozli samolyotlar olamidan uzoqlashganim tufayli bu yangilikdan boxabar bo'lmay qolib mana. Yangilik chindan ham Jamshid juda ham qiziqarli. Gap shundaki, samolyotning umumiy massasi 680 kg tashkil qilmoqda. Bu kichkina hajmda emas albatta va bundan tashqari samolyot jami 4500 ta havaskor injener, ya'ni muhandis tomonidan qurilgan. Muhandislarning yoshi, diqqat qilinglar, 2 yoshdan 92 yoshgacha. Qoyil. Menimcha bu samolyotni Timur aytganidek ortasidan qilib qo'yishni foydasi bo'lmasa kerak. Nodir, unda biz origami san'atini ko'proq o'qishimizga to'g'ri keladi. Nima bo'lgan taqdirda ham bizda hozir ana shu ulkan qog'ozdan yasalgan samolyotga nazar tashlash imkoni bor. AQShning Fitchburg shahri aeroportida dunyodagi eng katta qog'oz samolyot havoga ko'tarildi. Mazkur samolyot to'laqonli ravishda qog'ozdan yasalgan va turli xildagi rasmlar bilan bezatilgan. National Geographic nashrining xabar berishicha, qog'oz samolyotning umumiy massasi 680 kg tashkil qiladi. Qolaversa, ushbu ulkan samolyot 2 yoshdan 92 yoshgacha bo'lgan ko'ngillilar tomonidan yasalganini ham aytib o'tish lozim. Loyiha muallifi mahalliy Revolving muzeyining art direktori rassom Jerry Bector. Uning maqsadi ikkita bo'lgan: Guinness rekordlar kitobiga kirish hamda mahalliy aholiga ijod qilish imkonini yaratib berish. Gigant samolyotni jamoaviy qurish ishlari 4 yil davom etdi va rejaga ko'ra 15 metrga teng kelishi kerak bo'lgan obyekt jami 19,5 metrlik ko'rinishga ega bo'ldi. Mahalliy aholi samolyotning karkas qismini rasmlar, origami namunalari va qog'ozdan yasalgan o'yinchoqlar bilan bezatdi. Samolyotni yasash jarayonida Massachusetts muzeyi xodimlari hamda shahar aeroporti ishchilari ham faol ishtirok etishdi.
Nodir, mana hozir mana shu lavhani ko'rganimizdan so'ng aynan samolyotlar haqida bevosita koinotga ham to'xtalib o'tmaslikning iloji yo'q. Sababi hozir rostini aytsam, samolyotni vazni haqida gaplashdik, uning uchish texnikasi, turli xil mavzularda va hozir ham aynan vaznga to'xtalmoqchiman. Sababi Arizona universiteti olimlari somon yo'lining vaznini aniqlashibdi. Diyora, to'xtab turing. Mana avvalambor yangilikka to'xtalishdan oldin somon yo'li tushunchasi haqida mana biroz ma'lumot bersangiz. Jamshid, siz bilasizmi somon yo'li haqida? Yo'q, ochig'i somon yo'li haqida unaqa katta ma'lumotga ega emasman, to'g'risi. Nahotki bilmasangiz, axir hammaga mashhur bu, umuman fotosuratlari ham tarqalib ketgan. Ha, menimcha, men tushunishim bo'yicha siz ruschada qilib aytganda Mlechniy puch haqida gapiryapsiz shekilli. Albatta, menimcha bu haqida barcha ma'lumotga ega, faqat o'zbek tilidagi tarjimasini ko'pgina tomoshabinlarimiz ham bilmasliklari mumkin va albatta ushbu somon yo'li tarjimasi albatta juda ham ko'p e'tiborlarni o'ziga qaratadi, chunki ushbu ma'lumotda yozilishicha avvallari ham uning vaznini o'lchashga, uning atrofidagi obyektlarning qancha uzoqlikda joylashgani, orasidagi masofalari shu kabi qator yangiliklarga to'xtalib o'tishgan ekan, biroq aynan vazniga kelganda, hatto bugungi kungacha ham natijalar turli xil o'ynab turgan ekan. Shu sababli ham aynan ushbu universitet olimlari qaysidir ma'noda aniq natijalarga to'xtalib, uning vaznini aniqlashibdi. Xo'p, Diyora, ushbu somon yo'lining vazni qancha ekan? Zarina, haqiqatdan ham o'rinli savol bo'ldi. Sababi aynan bu yerda keltirilishicha quyosh vaznining 960 milliard martasiga teng deb berilibdi. Albatta, ular aniq grammlari, kilogrammlari bilan aytib berish olmaydi va qaysidir ma'noda balki o'zimizga hisoblashga qoldirishgandir buni ham. Aynan mana shuni hisoblab olib, somon yo'lining haqiqiy vaznini aniqlashgan va aynan ular nimaga tayandi degan savol tug'iladi. Nega avvallari aynan mana shu natijalar kelib chiqmagan? Sababi somon yo'lini bilamiz, o'z nomi bilan bir chiziq yo'l va uni atrofida turli xil obyektlar bor. U obyektlar vaqti bilan o'z joylarini, masofalarini o'zgartirib turishadi. Shuni hisobiga esa somon yo'lining vazni turli xil natijalarni ko'rsatib turgan ekan. Biroq ushbu universitet olimlarining fikriga ko'ra, ularning orasidagi masofalar somon yo'lining vazniga mutlaqo ta'sir qilmaydi va ularni hozirgi holatida aynan qaysidir burchaklar ostida hisoblab oladigan bo'lsa, somon yo'lining haqiqiy vazni kelib chiqadi degan qarorga kelishibdi. Mening shaxsiy fikrimcha, olimlar bejizga somon yo'lining vaznini aniqlash uchun buncha sa'y harakatlarni amalga oshirayotganliklari yo'q. Gap shundaki, somon yo'lining vaznini aniqlash kosmik tadqiqotlarni amalga oshirish sohasida juda ham muhim natijalarni berishi mumkin. Ana shuning uchun bo'lsa kerak, mana shu yillar davomida astronom olimlar, fiziklar va shu jumladan koinotni zabt etayotgan deylik astronom olimlar aynan somon yo'lini vaznini aniqlashga bu qadar ko'p e'tibor qaratyaptilar. Men yana bir narsaga qiziqdimda. Mana misol uchun somon yo'lidagi obyektlarning soni aniqmi yoki ular qaysidir ma'noda o'zgarib turadimi ora-orada? Yo'q, albatta, bilamizki, koinotda soniyasiga o'zgarishlar sodir bo'ladi. Turli xil obyektlar o'z joyini o'zgartiradi. Misol uchun bilamizki, yerdan uchirilgan ba'zi kosmik apparatlar ham ba'zida koinotga chiqib, o'z-o'zidan yo'qolib qoladi va qaysidir orbitalarda ular sayohat qilib yurgan bo'lishlari ham mumkin. Shu o'rinda aytishimiz mumkinki, uni atrofidagi obyektlar ham o'z vaqti bilan joyini o'zgartirib, umuman boshqa hududlarga chiqib ketishlari ham mumkin. Demak, somon yo'lining vazni ham ora-orada o'zgarib turishi hech gap emas, to'g'rimi? Bir narsaga diqqat qilish kerakki, koinot shunday mavzuki, siz biron bir qiyin savolga javob topsangiz, ana shu topilgan bir dona javobga sizga yana 4 ta savol chiqib keladi. Koinot shunday bir cheksiz mavzuki, uni biz butun umr qaysidir ma'noda o'rganishimiz mumkin. O'rganib o'tib ketishimiz. Ana shuning uchun bo'lsa kerak, nima bo'lgan taqdirda ham biz butun umrini somon yo'lini o'rganayotgan olimlarga avvalambor omad tilaymiz va ikkinchi navbatda sabr tilaymiz. Demak, shu o'rinda Timurning gapidan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, ushbu savolga javob topilgan ekan, kelajakda aynan ushbu universitet olimlari va qolaversa boshqa qator astrofiziklar bizga koinotda joylashgan boshqa qator obyektlarning ham vaznlarini yaqin kunlarda aytib o'tishadi. Thank you.
Do'stlar, ijtimoiy tarmoqlar mavzusini davom ettirmoqchiman. Esingizda bo'lsa, Facebook ijtimoiy tarmog'i foydalanuvchilarining ma'lumotlarini o'g'irlanayotgani haqida ma'lumotlar chiqib ketgan edi va shundan keyin Facebook juda ham ko'plab foydalanuvchilarni yo'qotib qo'ygan edi. Yaqindagina Facebook o'zini oqlash maqsadida barcha foydalanuvchilarga hisobot topshirdi va u yerda ana shu bitta bir grafik tuzilgan va u yerda Facebook kompaniyasi foydalanuvchilarning aynan nimalari bilan qaysi ma'lumotlarini kuzatib borganligi haqida batafsil yoritib o'tdi. Demak, qaysidir ma'noda Facebook kompaniyasi o'z aybini his qilgan va foydalanuvchilar uchun foydalanuvchilar e'tibori qaysidir ma'noda demak hisobot bergan. Va bu hisobot bejizga berilmagan, chunki u yerda haqiqatan ham ana shu o'tgan sonimizda biz Diyora bilan bu haqda gaplashgan edik. Lab insonning ana shu labidan uni kuzatib borish hamda uni video kameralar orqali uni audio qo'ng'iroqlar geojoylashuvlarini bejizga kuzatib bormagan. Gap shundaki, Facebook ana shu foydalanuvchiga unga yoqadigan, unga kerakli bo'ladigan reklamalarni taqdim etish maqsadida ana shu barcha ma'lumotlardan foydalangan. Bu orqali Facebook foydalanuvchilardan ko'proq pul ishlab olishni menimcha xohlagan shekilli va bu biroz ularga minus tarafga ishlashgan. Yo'q, endi Timur, ijtimoiy tarmoqni foydalanuvchilarni kuzatib qaysidir ma'noda yangilik emas, chunki biz ko'rsatuvlarda bu haqda so'z yuritganmiz, lekin mana shunday savol, misol uchun Diyora, siz o'zingiz ijtimoiy tarmoqlardan foydalanayotgan paytingiz sizni kuzatishayotganini o'zingizda his qilganmisiz? Albatta, menimcha buni hamma his qilib turadi, lekin Nodir, sizni gaplaringizga qo'shimcha qilmoqchiman. Aynan Timur ham menimcha bu yangilikni bekorga olib kelmagan, sababi biz bilamizki, ism familiyamiz, tug'ilgan yilimiz, telefon raqamimiz, boshqa saytlardagi akkauntlarimiz haqida aynan Facebook ma'lumotga ega. Biroq menimcha ushbu ro'yxatda biz bilmagan boshqa bir ma'lumotlar ham bor. Keling, bo'lmasam batafsil mana shu ro'yxat haqida lavhamiz orqali gaplashamiz. Facebook ijtimoiy tarmog'i foydalanuvchilarning qaysi ma'lumotlarini kuzatishni va qanday usulda buni amalga oshirishni aytib o'tdi. Siz o'ylashingiz mumkin, Facebook ijtimoiy tarmog'i foydalanuvchilarni faqat tarmoqqa sarflayotgan vaqtini kuzatadi deb. Lekin Facebook hattoki sizning xaridlaringizgacha kuzatib boradi. Facebook lab harakatlarini yozib oladi, chunki u kompaniyaga siz robot emas ekanligingizni ajratib olishda yordam beradi. Facebookga yana bir yordam beradigan usullardan biri bu, sizning shaxsan sizning brauzer oynasini boshqa oynalar yoki ularning ortida turganligini bilishdi. Facebook sizning smartfoningizdagi ma'lumotlarni yig'ib boradi. Bu faqat qurilma modeli va operatsion sistema versiyasi haqidagi ma'lumotlar emas. Kompaniya akkumulyator batareyasining darajasini, uyali aloqa tarmog'ining signal kuchini va mavjud bo'lgan xotira hajmida qancha joy borligi haqida ma'lumotlarni yig'adi. Ba'zi hollarda kompaniya sizning qurilmangiz haqida emas, balki aynan siz ulangan tarmoqdagi yoki yaqin atrofdagi qurilmalar haqida ham ma'lumotlarni to'playdi. GPS kameralar va foto galereyalardan tashqari Facebook, agar sizning smartfoningiz Android bo'lsa, sizning qo'ng'iroqlaringiz va SMS-laringiz tarixini kuzatib borishi mumkin. Xo'sh, yana bir bor sizlarga savol bilan murojaat qilmoqchiman. Mana hozir biz ijtimoiy tarmoqlar haqida bahslashdik, so'z yuritdik. Hozir mana ijtimoiy tarmoqlarda kripto millioner degan atama tushuncha ommaviylashib bormoqda. Bu tushunchaning ma'nosi nima deb o'ylaysizlar? Nima degani kripto millioner? Menimcha, aynan meni bilishimcha, kripto millionerlar bu aynan kripto valyuta yordamida boyib ketgan insonlar va yana shu narsani ham aytib o'tish kerak, kripto valyuta bugungi kunning eng faol, eng aktual mavzulardan biri. To'g'ri, Jamshid, va yana bir narsani aytib o'tish kerakki, bugungi kunda kriptovalyutalar orqali boyish, kriptovalyutalarni yig'ish qaysidir ma'noda juda ham ommaviylashmoqda. Lekin hozir biz e'tiborimizni qaratadigan mavzu aynan kriptovalyutalar haqida emas, to'g'rirog'i kriptovalyuta orqali millionerga aylangan 19 yoshli yigit haqida. Gap shundaki, ilk bor unga buvisi, hali u balog'atga yetmasdan oldin $1000 sovg'a qiladi va u o'sha $1000 shirinliklarga yoki Lego o'yinchoqlarga yoki yana biron bir ko'ngilochar narsalarga emas, balki bitcoinlarni sotib olishga sarflaydi. U har bir $10 ga jami 100 ta bitcoinni xarid qiladi va
ana shu yo'l orqali u o'zi mustaqil ravishda shu yoshda e'tibor bering, boyib ketadi. Lekin bugungi kunda bu millioner криптовалюталарга эмас, балки робототехникага өз этиборун қаратган. Гап шундайки, у йиғилган маблағдан бугунги кунда Marvel оламининг энг машҳур қаҳрамонларидан бири, доктор Саккизоёқнинг, доктор Осминогнинг ҳақиқий экзоскелетини яратган. Ўргимчак одам филмидаги Ёвуз қаҳрамон филмидаги Ёвуз антагонистлардан бири, яъни салбий қаҳрамонлардан биринг экзоскелетини прототипини яратишга муваффақ бўлди. Нима деб ўйлайсизлар, бу яхшими ёмонми? Албатта, яхши қайсидир маънода. Тўғри, у балки Ёвуз қаҳрамонни яратгани, балки ёмон тарафидир, лекин айнан мана шу ёшида бунча қобилият қайсидир маънода бир иқтидор десак ҳам бўлади-да. Сабаби бир қатор ёшларни биламиз, ҳозирги кунда ўзини нафақат пулларини, балки ўз ақлини, ўз қобилиятини, имкониятларини ҳам айнан бўлмаган нарсаларга сарфлаб ётишди. Lekin to'g'risini aytsam, Jamshid, menimcha bu bo'lgan voqeada ijobiy tomonlar ko'proq, nima deb o'ylaysiz? To'g'ri Nodir, lekin agar mazkur shu hozirgi bizning qahramon egzoskelet uchun butun bor mablag'ini sarflagan bo'lsa, menimcha bu yaxshi. Yo'q, butun mablag'ni emas, u shunchaki o'sha egzoskeletlar sohasida yangilik qilmoqchi bo'lgan. Uning maqsadi o'sha komikslar, filmlar qahramonini yaratish emas, balki робототехника sohasida yangilik qilish deb o'ylayman. Agar ushbu ixtiro, uning ixtirosi qaysidir sohaga juda ham katta foyda keltirsa, menimcha bu juda ham yaxshi. Xo'p, bu yigitning ismi Erik Finman ekan. Kelinglar bo'lmasa, hozir biz uning hayotiga va shu jumladan u yaratgan egzoskeletga birgalikda nazar solamiz. Bitcoinlar yordamida kriptomillionerga aylangan 19 yoshli Erik Finman Spider-Man haqidagi komikslardan ilhom olgan holda doktor Sakkizoyoq qahramonining egzoskeletini yaratishga muvaffaq bo'ldi. 2014-yilda mashhur Time jurnali Erik Finmanni eng nufuzli teenagerlar ro'yxatiga kiritgan edi. Bolakay Bot Angel onlayn servisini ishga tushirib, ushbu servis orqali Bitcoinlar evaziga xizmat ko'rsatish loyihasiga ham asos solgan. Qolaversa, u ota-onasi bilan juda qiziqarli kelishuvga keladi. Kelishuvga ko'ra, agar bolakay balog'atga yetishidan avval millionerga aylansa, u kollejda umuman o'qimasligi ham mumkin bo'ladi. Hozir Finman 19 yoshda. Uning bugungi kundagi umumiy mablag'i esa 3.3 million AQSh dollariga teng. Shunga qaramay, u mustaqil o'qib, bilim orttirish hamda robotlarni ishlab chiqarishga qiziqadi. Hozircha Finman 4 robot qo'lga ega egzoskeletni yasashga muvaffaq bo'ldi, ammo bu robot uning o'zi uchun emas, balki uning 10 yoshli do'sti Arist Menhan uchun mo'ljallangan. Menhan o'rgimchak odam haqidagi komikslarni juda yaxshi ko'radi va doim unda qo'shimcha qo'llar bo'lishini orzu qiladi. Egzoskeletning qator qismlari 3D printerda chop etildi. Qolgan detallar esa maxsus do'konlarda xarid qilindi. 4 ta robotlashtirilgan paypaslagich mikrokontrollerlar yordamida foydalanuvchining qo'l kaftida joylashgan tugmachalar orqali boshqariladi. Robo paypaslagichlar 8 ta elektromotorlar asnosida harakatga keladi. Hozircha bu shunchaki konsept xolos, ammo Aristning fikricha ushbu moslama kelajakda ko'plab sohalarda qo'l kelishi mumkin. Kisco Telus xavfsizlik tizimi kompaniyasi yaqindagina yangi VPN filter deb nomlangan juda ham xavfli virus turini aniqlashdi. Qaysidir ma'noda bu viruslarning yangi evolyutsiyasi. Eng qizig'i virus sizning noutbukingiz, smartfoningiz yoki boshqa gadjetlaringizga emas, aynan siz ishlatayotgan router, ya'ni modemga tushadi. Tushunyapsizmi? Siz misol uchun modemga tushgan virus, siz unga ulanasiz. Uzluksiz Wi-Fi-ga ulanasiz va u sizning telefoningizga o'tib, u kattalashib ketadi. Hozirgi kunga kelib, u millionlab gadjetlarni zaharlashga ulgurgan. Menimcha bu juda ham xavfli virus, chunki hozirgi kunda Wi-Fi texnologiyasi juda ham rivojlangan va deyarli har bir joyda Wi-Fi bor va biz albatta Wi-Fi'dan foydalanamiz. O'ylaymanki, bizning mamlakatiga aynan bu virus hali yetib kelmagan, to'g'rimi, Timur? Unisini hech kim bilib olmaydi, chunki bilasiz, Jamshid, internet bu butun dunyo uchun
mavjud narsa va u sizning ana shu ssilkalaringiz orqali turli xil har xil ana shu HTML'lar orqali ham o'tishi mumkin. Endi umid qilamizki, agar siz juda ham yaxshi va mukammal antivirusni o'rnatib olgan bo'lsangiz, o'ylaymanki, u sizning telefoningizga kirib olmaydi. Aynan shu virus uchun mo'ljallangan qandaydir antivirus yoki boshqa bir xavfsizlik tizimlarini o'ylab topishgani yo'qmi, hali Timur? Yo'q, Jamshid, hozircha biron bir aniq ma'lumot yo'q. Antivirus ham o'ylab topilmagan, lekin hozirda ana shu qaysidir ma'noda qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, ana shu virusga qarshi vaksinatsiyalar paydo bo'lgan, lekin hali bir yangi antivirus o'ylab topilgani yo'q. Dunyo bo'ylab millionlab routerlarni zaharlashga ulgurgan VPN filter virusi mutaxassislar o'ylagandan ko'ra xavfliroq chiqdi. Cisco Talos xavfsizlik kompaniyasi ekspertlari bu virusni aniqlashgan edi. Mazkur virus Wi-Fi modem routeri orqali kompyuterga kirishi mumkin va u operatsion sistemada turli xil texnik xatoliklarni keltirib chiqaradi. Kompyuterni o'chirib qo'yish ham mumkin. Hozirda virus juda ham tez fursatlarda rivojlanib bormoqda. Uning rivojlanishiga sabab esa routerlar, chunki routerlar internet manbai hisoblanadi va barcha foydalanuvchilar ularga ulanadi. Mutaxassislarning ma'lumot berishicha, virus veb so'rovlar orqali ham qurilmalarga kira oladi va sizning akkauntlaringiz, parollar va konfidensial ma'lumotlaringizni o'g'irlashi mumkin. Virus tushgan payt yoki qurilmada qotishlar bo'lgan payt mutaxassislar gadjet yoki kompyuterlarni boshqatdan o'chirib yoqishni maslahat berishmoqda. Antivirus haqida hozircha aniq gaplar yo'q, lekin izlanishlar va virusga qarshi kurash davom etmoqda. Aziz foydalanuvchilar, faqat xavfsizlik va litsenziyaga ega rasmiy saytlarga tashrif buyurishni sizga tavsiya etamiz. Chunki viruslar turi kundan-kunga ortib bormoqda. Timur, bilamizki, kundalik hayotimizda umuman nafaqat sayohatlar, nafaqat boshqa bir chet elliklar bilan suhbatlar, umuman oddiy kundalik jarayonlarimizda ham biz umuman tarjimonlarga, tarjima kitoblariga, lug'atlarga ehtiyoj sezamiz. Siz odatda mana shunday paytda qanday tarjimonlardan foydalanasiz? Asosan men o'zim mobil ilovalar haqida ko'p izlanishlar qilaman, ko'p o'zim uchun yangi ilovalar ixtiro qilaman. Shaxsan men o'zim mobil ilovalardan foydalanishni o'zimga qulay deb bilaman. Demak, telefonda, internet orqali. Smartfonda mana shunday yangidan-yangi ilovalar borki, siz u yerda shunchaki biron bir so'zni aytasiz og'zaki va u sizga tarjima qilib beradi. Jamshid, sizchi? Endi men tarjimonlardan unaqa deyarli ko'p foydalanmayman va agar menga tarjimon kerak bo'ladigan bo'lsa, maxsus tarjima qiladigan saytlarga murojaat qilaman. Demak, bevosita internet bilan aloqador bo'lgan sohalarda aynan mana shunday tarjimalarni ishlatasizlar. Eng ommaviysi qaysi? Eng ommaviy tarjimonlar demoqchimisiz? Menimcha, ana shu tarixiy muzeylardagi gidlar yaxshi tarjimon bo'lsa kerak, bilmadim. A, internet sahifalaridachi? Internet sahifalari. Aynan Google Translator deyman meni nazarimda. Albatta, sababi chunki uni eng foydali tarafi noma'lum so'zni suratga olamiz va ushbu suratga qarab u bizga so'zni tarjima qilib beradi. Nafaqat so'zni, balki butun matnni ham aynan Google Translator yordamida tarjima. Albatta, demak, qaysidir ma'noda biz boshqa shaharga borganimizda ham, umuman boshqa mamlakatga borganimizda ham, misol uchun ehtiyoj sezamiz menyularda tarjimalarga yoki biron bir do'konlarda biron bir mahsulotni sotib olayotganimizda ham, umuman uning tarkibi, boshqa bir saqlash muddatlarida ham aynan kamerasidan foydalanib so'zni tarjima qilishimiz mumkin, lekin bu qaysidir ma'noda aynan mablag' borasidan ham bizni biroz qiynab qo'yadi, sababi bilamizki, bu roaminglar ancha arzonga tushmaydi. Shu borada endi qanday izlanishlar qilish mumkin? Bironta takliflar bormi? Albatta, menimcha ushbu tarjimonni internetsiz ishlaydigan shaklga keltirish mumkin. Offline rejimga demoqchisiz? Ya'ni offline. Internet yo'qmasdan turib, aynan kamera yordamida so'z tarjima qilish. Shunday bo'ladiki, mana siz misol uchun telefoningizga ana shu ilovani o'tkazasiz, telefoningiz ichidagi ana shu bazaga barcha ingliz tilidagi so'zlar kiritiladi bazasiga, u yerda saqlab qolinadi va siz biron bir matnni suratga olganingizda o'zi avtomatik tarzda sizga matnni tarjima qilib beradi. Agar eshitgan bo'lsangiz, Microsoft ham aynan mana shunday tarjimonni yaratgan edi. Unda ham aynan uning bazasida qaysidir ma'noda o'sha ingliz va boshqa qator tillardagi so'zlar mavjud va biz offline rejimda ham uni bemalol ishlatishimiz mumkin. Biroq bilamizki, Microsoft kompaniyasining ushbu tarjimonini barcha smartfonlarda ham ishlatishning iloji yo'q, sababi unga maxsus chiplar kerak bo'ladi va Google'dan yangilik, sababi u aynan ushbu tarjimonini offline rejimda ishlaydigan tartibga o'tkazdi. Chunki haqiqatan ham offline bu ayniqsa internet juda ham sekin ishlaydigan mamlakatlar uchun juda ham qo'l keladi. Mana shaxsan Nodir aka, siz o'zingiz yaqinda Amerikaga borib keldingiz, siz u yerda misol uchun duch kelasiz, do'konlarga kirasiz, u yerda siz tarjimonlardan foydalandingizmi? Endi Timur, albatta imkon qadar qandaydir qiyin mavzularda suhbatlashish uchun tarjimonlardan foydalanishga to'g'ri keldi. Lekin bitta narsa, chet mamlakatga borganingizdan so'ng
сіз хоқлайсыз ма бұны, өке хоқламайсыз ма? Ана өші махалли тілді автоматик рәуіште мұлақат қыла башылайсыз. Чүнке мұқтың өзі сізі мәжбур қылады. Адемай, қайстыр манады құлоса қылсек болады, саяхатлар инсонге тіл органышы үчін, тіл білішу үчін фойды берер кен. Лекен айнан біз гәпләші өткен маузудан ерақлашмаймыз қазір, сабабы қайстыр манады бұндан юқары рақты Microsoft-нің тәржіманы қақыда қам гәпіріп өттім ва Google айнан Microsoft-ке рақабатдаш бір кампания сұфатыды, айнан қайстыр манады конкуренция деп атаймыз, мана шу конкуренция оқыбатыды үш бұ тәржіманыны интернетсіз ішлейдіген режимге өткізді. Диара, бұ тәржіманның рақабат бардашылығы немеді? Юқарыда айтып өткенімдік, бірінші плюс тарафы дейшіміз мүмкін. Айнан оның ең ескі моделлерді қам, ұмыман барчы ең бюджет моделлерді қам беймалол ішлей олады Google. Ва Microsoft-тан яна бір өзіп кетедіген тарафы Google-ді қазіргі күнді офлайн режимінді 59 қыл тіліні кірткен екен. Ва Microsoft-ті есі бұнда аңчы арқады қолген, сабап бұнды бар йоғы 11-ті тіл мавжуд. Жүді қам яқшы өзгерішілі. Енді бір нәрсен айтып өші керек, тәржімалар аламыды айнан, шу интернет тәржімалар аламыды, қандай рақабатчілік болмаса қам файдалану үші, бұл әлбәтті кәтті файда келдіреді. Қазір мәне Зарина бір әжайып мақалыға көзім түшті. Бұл мақалыда кимиави жарайонлар ва шу жүмледен физик жарайонлар хақыда сөз юртілген. To'g'risini esam, maktab davrida kimyo faniga uncha qiziqish bildirmaganman, chunki men uchun bu umuman boshqacha dunyo bo'lgan. Savol, fizik jarayonlar bilan kimyoviy jarayonlarni o'rtasida umuman olganda qanaqadir farq bormi yoki yo'qmi? Ha, nodir albatta farq bo'ladi, chunki kimyoviy jarayonlar sodir bo'ladigan bo'lsa, u o'sha har bir moddani o'zini ichida, ya'ni tashqi ta'sirlarsiz jarayon boradi. Fizik jarayon sodir bo'ladigan bo'lsa, qandaydir bunga tashqi omil yoki qandaydir asboblar ta'sir ko'rsatishi mumkin, shu sababli ham ular bir-biridan farq qiladi. Zarina, mana hozir yuqorida aytib o'tganingizdek, fizik jarayon bilan, demak, kimyoviy jarayon bu umuman boshqa jarayonlar. Misol uchun, ko'pchilikka bu narsa albatta ma'lum bo'lishi mumkin, lekin shaxsan men afsuski bilmayman bu haqda. Lekin gap unda emas, gap shundaki, bugungi kunda aynan kimyoviy va fizik jarayonlarni videoga olib, ya'ni mikroskop ostida bo'lsa kerak, tushunishim bo'yicha bu videolar bilan turli xil hujjatli filmlarga doir bo'lgan kinofestivallarda qatnashish ham urfga kirmoqda va eng asosiysi aynan kimyoga befarq bo'lmagan mana teletomoshabinlarimiz hozir bizni ko'rib turgan bo'lishliklari mumkin va aynan ular uchun maxsus YouTube tarmog'ida juda ham ko'plab qiziqarli kanallar mavjud ekan va bizning hozir navbatdagi lavhamiz aynan mana shu kimyoviy va fizik jarayonlarni o'zida mujassam etgan va shu bilan birgalikda turli xil hujjatli film festivallarda qatnashgan videoroliklarga bag'ishlanadi. Kimyo darslarining boshidanoq bizni kimyoviy jarayonlarni fizik jarayonlardan farqlashga o'rgatishadi, chunki kimyoviy jarayonlar yangi moddalarning paydo bo'lishiga, fizik jarayonlar esa ularning o'zgarishiga olib keladi. Yonish bu kimyoviy jarayon, oksidlanish, bug'lanish esa fizik jarayon sanaladi. Shuning uchun ham barcha tabiiy ilmiy fanlar, ya'ni fizika, kimyo, geologiya va biologiya deyarli bir xil narsalarni faqat turli masshtablarda o'rganish haqida fikr-mulohazalar paydo bo'lgan. Mazkur fanlar bilan bog'liq bo'lgan jarayonlar biologik jarayonlarga borib tutashadi. Ammo barcha biologik tutashuvlarni kimyoviy reaksiyalar hamda fizik jarayonlarsiz tasavvur qilish qiyin. Ana shuning uchun bo'lsa kerak, kimyoga bag'ishlangan ko'plab video kanallar fizik jarayonlarni suratga olishni xush ko'rsalar kerak. Misol uchun, chiroyli kimyo loyihasining mualliflari ham so'nggi kunlarda ushbu tendensiyaga sodiq qolmoqda. Ushbu kanalda har bir foydalanuvchi o'zida ham kimyoviy ham fizik jarayonlarni mujassam etgan videolarni tomosha qilishi mumkin. Bunday videolardan biri gazning suyuq muhitda paydo bo'lishini aks ettirganing bor go'zalligini Maria Ferreira'ning yangi videorolikida ko'rish mumkin. Ushbu video ko'plab ilmiy filmlar festivallarida g'oliblikni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldi. Maria ushbu videoni suratga olish uchun kristallarning optik xususiyatlari asimetriyasidan
foydalandi. Aynan asimetriya yog'duning polarizatsiyasiga ta'sir qiladi va ajoyib kadrlarning paydo bo'lishiga xizmat qilib, videos kanali ham kimyo faniga bag'ishlangan bo'lib, fizik va kimyoviy jarayonlarning duetiga doir ko'plab videolarni omma e'tiboriga havola etadi. Misol uchun, video mualliflardan biri sovun ko'pigini toza vodorod bilan to'ldirib, ularni havoda yorilishiga sabab bo'ladi. Ammo kanalning eng qiziqarli videolardan biri bu albatta elementar yodning sublimatsiyasi hamda rekristallizatsiyasiga bag'ishlangan. Bir so'z bilan aytganda, YouTube video hostingidagi ushbu kanallar va ularda joy olgan videolar kimyo fanini chuqur o'rganishga kirishgan barcha o'quvchi hamda yoshlarga qo'l kelishi aniq. Nodir Jamshid, menda bir yangilik bor. Yaqin kunlarda olimlar cho'l havosidan suv yig'a oluvchi moslamani yaratishga muvaffaq bo'lishdi va o'sha moslamani amaliyotda qo'llashibdi. Nodir, menimcha bu juda ham ajoyib va foydali yangilik, chunki aynan cho'llarda, ya'ni bilamiz, Afrika qit'asidagi mamlakatlarda suv bilan juda ham katta muammolar bor va aynan shu moslama menimcha bu muammolarning yechimi bo'lishi mumkin. Albatta. To'g'ri, Jamshid, chunki ularning ixtirolari toza ichimlik suvi yetishmovchiligi bo'lgan hududlarda, ya'ni ko'rsatkich bo'yicha aytiladigan bo'lsa, 2.1 milliard odam hayotini saqlab qolishi mumkin. Chindan ham bugungi kunda aynan suv yetishmovchiligidan qiynaladigan insonlarning soni ko'p va aynan mazkur moslama qisman ushbu muammoni qaysidir ma'noda yechishi ham hech gap emas mening nazarimda. To'g'ri, to'g'ri Jamshid, lekin shaxsan men bu qurilmaga biroz skeptik munosabat bildirgan bo'lardim, chunki agar adashmasam, Zarina bu qurilma hozircha shunchaki prototip xolos va bu qurilma hali juda ham ko'plab sinovlarga uchraydi, ko'plab testlardan o'tadi. Bu birinchidan, ikkinchidan bu moslamani dunyoning turli hududlarida ishlatish uchun avvalambor juda ham ko'p mablag' kerak va ishlatish uchun qandaydir iqlim sharoitlariga mos bo'lish kerak. Shuning uchun hozir biz bu qurilmani qandaydir global miqyosdagi foydasi haqida o'ylashimiz menimcha biroz qiyin masala. Umuman olganda bu qurilmaning o'ziga xos ijobiy va salbiy tomonlari nimadan iborat? Ushbu qurilmaning afzallik tomoni shundaki, u elektr talab qilmaydi hamda yomg'ir shart emas unga. U shunchaki quyoshdan faqat issiqlik oladi va shu issiqlik orqali bu qurilma havodan suv yig'a olish funksiyasiga ega. Demak, hattoki yomg'ir ham kerak emas. Ha, to'g'ri, bunga yomg'ir ham kerak emas va uning, mening fikrimcha, uning eng katta afzalliklaridan biri shu bo'lsa kerak va bu haqda ko'proq biz navbatdagi lavhamizda bilib olamiz. Olimlar quruq cho'l havosida suv yig'ish uchun qurilma yaratishga muvaffaq bo'lishdi. Buning uchun quyoshdan faqat issiqlik kerak. Ularning ixtirolari toza ichimlik suv yetishmovchiligi bo'lgan 2.1 milliard odam hayotini o'zgartirishi mumkin. Ushbu ixtironing asosiy afzalligi shundaki, u elektr va yomg'irni talab qilmaydi. Ilgari biz muhim ixtiro haqida allaqachon xabar bergan edik. Nihoyat u tajribaga ega bo'ldi. Berklidagi Kaliforniya universitetidagi bir guruh olimlar shaffof plastik qutiga joylashtirilgan metalloorganik struktura materiallar qurilmasini yaratdi. Atmosferadagi suv bug'lari MOF materialining shimgichi yordamida yig'iladi. Undan keyin suv bug'lanadi va maxsus idishda to'planadi. Olimlar Arizona shtatidagi Scottsdale'da o'z qurilmalarini sinovdan o'tkazdilar. Bir kun davomida ular 7 gektar suv to'plashdi. Bu juda ozdir, lekin olimlar ixtirolarining miqyosi juda oson. MOF materiallari metal va uglerodli organik birikmalardan iborat. Uning xususiyati shundaki, turli xil molekulalar orasidagi havo bilan juda ko'p sonli kichik cho'ntaklar mavjudligi va bu material kondensat to'plash hamda suyuqlikni samarali qabul qilish imkonini beradi. Nisbatan namlik oshishi bilan, ayniqsa kechalari samarali bo'ladi. Quyosh ko'tarilganda issiqlik suvning bug'lanishi natijasida hosil bo'ladi. Lekin u qutiga yopilganligi sababli bug' yig'adi va yana suvga aylanadi. Suv havzasiga kiradi. Shundan so'ng u ichish uchun ishlatilishi mumkin. Hurmatli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning bugungi soni ham o'z nihoyasiga yetib keldi. O'ylaymanki, biz keyingi sonlarda sizlarga bundanda ko'proq ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilamiz. Texnologiyalar bu bugunimiz va ertamizdir. Shu tufayli keling, ular bilan ham nafas yashaylik. Kayfiyatingiz doimo yoz fasli kabi issiq va a'lo bo'lsin. Kuningiz xayrli o'tsin. Bizdan uzoqlashmang. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha, salomat. Ko'st tashab-tashab-tashab olamiz o'zi. Tashab-tashab-tashab meli. Mana shunaqa nimalar? Yo'q, gapirayotganlarda shuni bashiralarda chiqib keladi, masalan, kvadratni. Xolos.
Uzoqlarga ketardim. Agar sizning boshingiz og'riyotgan bo'lsa, unda sizga balta yordam beradi. Shol xabasam. Ay.